Bugun poytaxtimizda biznes ombudsmanlar va 4-chi biznesda halollik xalqaro forumi tashkil etildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Bir varakayga ikkita xalqaro anjuman, biri dunyoning turli burchaklaridan kelgan xalqaro biznes ombudsmanlarni birlashtirgan tadbir bo'lsa, ikkinchisi biznesda halollik xalqaro forumi. Har ikkalasining ham maqsadi bir, ya'ni mamlakatda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlarni jahon hamjamiyatiga yetkazishdan iborat. O'ndan ziyod davlatdan 250 ga yaqin ishtirokchi onlayn va oflayn ishtirok etmoqda. Mazkur forum davlat organlari va biznes va ishbilarmon doira vakillari o'rtasida tajriba almashish, fikrlar bilan o'rtoqlashish, sohadagi muammolarni tizimli hal qilish va biznesda halollik muhitini amaliyotga joriy etish uchun muhim platforma bo'ldi. Maqsad mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlar natijadorligini xalqaro reyting tashkilotlari va hamkorlarga yetkazishdan iborat. Tadbirkorlar huquqlarini himoya qilishning institutsional mexanizmlarini mustahkamlash, shuningdek ishbilarmonlik etikasi, shaffoflik va korrupsiyaga qarshi compliance sohasidagi xalqaro ilg'or tajribalarni muhokama qilish uchun muloqot maydoni yaratishdan iborat. Xalqaro biznes ombudsman institutlari bilan birgalikda tajriba almashish, o'zaro tadbirkorlik subyektlarini qiynab kelayotgan masalalar yuzasidan ular qilgan murojaatlarni yechimlari, qolaversa ko'rilayotgan ta'sir choralar masalasi yuzasidan fikrlar almashish va o'zaro tajriba almashish hisoblanadi. Tadbirkorlik subyektlaridagi muammolar biza har yili 1-fevralga yaqin tadbirkorlik subyektlarida o'tkaziladigan tekshiruvlar masalasi bo'yicha reytinglarni e'lon qilib boramiz. Asosiy tadbirkorlik subyektlarini o'sha qiynab kelayotgan holatlarimiz soliq moliya yo'nalishlari bo'yicha o'zlarini murojaatlari ko'p kelib tushadi. Qolaversa bevosita mulk bilan bog'liq bo'lgan holatlarda kadastr masalalari yuzasidan murojaatlar kelib tushadi. Bu murojaatlarni biznes ombudsman o'rganib chiqib, o'zining tegishli xulosalari kiritiladi. Qolaversa sudlarga tadbirkorlik subyektlarini huquqlarini himoya qilib da'vo arizalari ham kiritiladi. Unda biznes huquqlarini himoya qilish samaradorligini oshirish, tadbirkorlik subyektlari faoliyatini davlat tomonidan nazorat qilish tizimini isloh qilish, shuningdek korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida tajriba almashildi. Eslatib o'tamiz, mazkur xalqaro tadbir 23 oktyabrga qadar davom etadi.